Salom do'stlar, bugungi videomiz sayohat emas, balki avtomobillar haqida bo'lib o'tadi, chunki bunga ikkita sabab bor. Birinchisidan bu ko'pchilikning talabi istaklariga binoan, ikkinchisidan esa o'sha may oyidagi videoga ba'zi birlarning ishonmasligi. Ya'niki, bu auksionda sotilgan narx emas, bu auksiondagi startovый narx va hokazo. Kelinglar, yaxshisi mana bu videoda более подробно ko'rib chiqamiz. Aytgancha, sayohatsevar do'stlar uchun esa keyingi hafta Filippin poytaxti Manila haqidagi videoni davomi bo'ladi. Bo'ladi. Va hozirgi videoni boshlashda aytmoqchimanki, boshida 1-2 ta auksionni listlarini ko'rib chiqamiz, nima qayerda qanday yozilishi haqida gapirib o'tamiz va shu tariqa auksionning stavkalarini ko'rib chiqamiz. Ko'pchiliklarning savollariga javob esa videoning eng oxirida bo'ladi. Aytgancha, kanalga albatta obuna bo'ling, like bosing, kommentariy yozing, agar birorta yoqqan videolaringiz bo'lsa, do'stlaringiz bilan ijtimoiy tarmoqlarda ulashing. Marhamat, tomosha qiling. Hozir auksionni obzorni boshlashdan oldin auksionni listni obzorini qilmoqchi edim, chunki ba'zilar bu sotilgan narx emas, startovый narx va hokazo deyishuvdi. Mana hozir obzor qilamiz. 20-12-04 bu degani 20-yil 12-oy 4-kun 12-dekabrda sotilgan. Keyingisi 2-00-35 lot nomer Nagoya kanjida yozilgan, keyingisi Bentley Continental GT model nomi 6000 kubik santimetr, keyin silver rangi, bu yoqda 1,200,000 startovi, 1,830,000 bu sotilgan narxi. Oxiriga 3 ta 0 qo'yish kerak, 1 ta 0 qo'ysangiz dollarvi narx bo'ladi, ya'ni 18,000 dollarga sotilgan. Mana auksionni stavkalarini tomosha qilamiz hozir. Mana bu sifra oshib boryapti. Oxiriga bitta 0 qo'yasiz, dollarovi narx kelib chiqadi. Benz 320 S class 2002-yil leva rulni mana 1600 dollarga sotildi. Всё. Keyingisi BMW 323i 42000 probeg 2007-yil. Mana hozir narxini ko'ramiz. 900 1000 1100 dollarga sotildi. Mana keyingisi Audi A6 2007-yil diskalari bor, hamma navorotkalari ham bor, airbag, navigator i tak dali. Narxiga qarang, hozir bitta 0 qo'yamiz. 1700, 1800, 1900 1900 ga sotildi. Mana keyingisi BMW nima bu? BMW 1-seriya R deyilgan otsenka, lekin bu hech qanaqa muammo emas. Remont hammasi chotki bo'lgan. 360 dollar hozir mana sotildi. 360 dollarga sotildi. Keyingisi Benz B-class. B-class 14-yil 93000 probeg. Mana hozir ko'ramiz 1200, 2400, 2500, 2600. Muammolari yo'q, hammasi normalni. 3000, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500. 3500 deganimiz bilan sal arzonroq aslida, chunki bizlar 1 dollarni 100 yen deb oldik. Hozir menimcha 105 mi shunday. Airbag, mana power window hammasi bor. Mana 3900 ga ketdi. Keyingisi Benz 2005-yil E-class, lyuk, koja hammasi bor, 96000 probeg. Hozir buni ham ko'ramiz. 2400, 2500, 2500 ga ketdi, sotildi. Keyingisi mana BMW eskigina model 525 vagon mana 1900 dollarga ketdi, sotildi. Keyingisi Volvo S60 probegi 38812, navorotkalari hammasi bor, bez lyuk faqat. Narxini ko'ramiz. 2012-yil Volvo yaxshi состояниеda 2700 dollarga sotildi. Keyingisi Benz
S-Class 2005 yil Texas Motor'dan o'tgan S350 navigator, televizor, koja 111 000 probek, narxiga qarang $1,300 sotildi. Keyingisi C-Class, lisichka deyiladi bizning tilda. 2006-yil mana $1,000 $1,000 sotildi. Keyingisi Audi turbo dvigatel A3 TFSI 101 000 probek. Вот. Muammolar yo'q, hammasi joyida. 1200 1300 1400 1400 1400 ga yo'q, davom etyapti. 1500 turbo dvigatel bu. Disklari mana 1700 ga sotildi. Keyingisi yana Volvo V50 2007-yil 159 000 probek $300 sotildi. Audi TT 2007-yil 122 000 probek mana $2,000 2200 faqatgina kapoti almashgan minusi, lekin zavodskoy firmani zamena bo'lgan, mana $2,500 Audi TT sotildi. Keyingisi Universal E-Class Benz 141 000 probek. O'zi ko'ramiz. 1700, 1800 2600 3300 hozir 3500 sotildi. Mana keyingisi Peugeot. Okey, boshqasiga o'tamiz. Mana Mini Crossover 143 000 probek. 2000, 2200, 2400. Yaxshigina sostayaniyada 4WD bu $3,000 sotildi. Keyingisi mana BMW 320i 118 000 probek. Mana hozir ko'ramiz. 750 yo 800 800 dollarga sotildi. Keyingisi Volkswagen Golf, mana bu yerda minuslar yoziladi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Seriozni melichlar bor faqat. Вот 57 000 probek, mana $2,000 2100 200 2008-yil bu mashin mana $2,000 sotildi. Keyingisi BMW Черный Boomer 2007-yil 19-talik diskala, mana 89 000 probek, mana bu yerda ko'rsangiz minuslarini yozgan, lekin unaqa seriozni problemasi yo'q. Faqatgina seriozni problema bu audio anaqasi ishlamas ekan ekrani. Magnitolani mana bu yerda 6 deb yozgan, 6 protektorlarni millimetri. Tuninguvi amortizator va hokazo, mana $1,100 sotildi. Keyingisi Fiat 113 000 probek 500C model. Nima uchun bilmadim, lekin Yaponiyada juda ham mashhur bu mashin. 2012-yil, menimcha Kawai deydi-yu, simpotni tam bunaqa tepasi ochiladigan ksenonovi fara, kojani salon. Mana 3100 3200. Minusi mana o'ng tarafdan eshigi almashgan, lekin zavodskoy almashgan. Mana 3500 ga sotildi. Yana bitta Audi TT TFSI 2008-yil 177 000 probek. Yaponiyada shuni olib, shu yerdan haydab ketsangiz ham bo'ladi, chunki strahovka, Texas Motor hammasi bo'lgan. Xuddi bizningkidek har yil ular o'tish kerak. Mana 2000, 2200, 2300
2300 sotildi mana. Keyingisi BMW yana 320i 48 000 probeg minimalniy $1000. Вот. Mana bu Ford levorulniy modeli MKX degan ekan. 161 942 probeg. Hozir ko'ramiz qancha ketadi. Navorotkalari bor. Seriozni muammo yo'q, hammasi chiroyli. 3100 dollarga sotildi. Mana bu BMW, давайте лучше boshqa sahifaga boramiz. Hozir mana bu Benz S-Class, eskigina bo'lsa ham 53 000 probeg, uzr, 1400 yo'q, sotilmadi bechora, seri bo'lib qoldi, ko'rgan bo'lsangiz, Nagare deb yozdi. Hech kim olmadi ham bechorani. Eski deb, mana BMW 106 000 probeg, 500 ga ketdi mana. Bu yerda уже listini qarasangiz, pluslarini yozmagan, уже minuslarini faqat yozgan, lekin minusi ham мелоч narsalar bizlar uchun. Minusni обязательно yozish kerak, plusni yozmasa, mana bu yerda verxniy obivka salgina osilib qolgan, bunaqa strashni emas, yirtiq yoki boshqa narsa emas, salgina slik bilinar bilinmas. И бу ёрда руль там слегка потёртый, там и шерсть бор экан салонда. Мушукникими, итникими. И всё, даже мана шу мелочларгача ёзади. Керек бўлса, агар сигаретни доғ куйган жойи бўлса ҳам, ярим миллиметр, ярим сантиметр бўлса ҳам мана шунгача ёзади. Керек бўлса салонда агар сигаретни ҳиди келса ҳам ёзади. Mana shu melachaychi detallargacha yozadi bular. Mana boshlandi. Hozir ko'ramiz. Volkswagen Golf 2100 yo'q, sotilmadi даже mana bu. Bu esa Jeep Cherry mi, nima degan? Блин, непонятно. 3700 кубик. Эй, ладно, кеттик башкасыга өтәмиз. Мана бу BMW 3-нче серия, 2004-нче ел, 85 000 пробег, мана 600, 700, 800, 900. Мана бу ягъдан көрсәгез, плюсларны язмаган һәм уже вакыт yetişмәгәнне уже мана 1000 долларга кетти. Сотылды. Кейингесе M-пакет. BMW M-пакет, M-спорт. Ну, BMW-ni biladigan odamlar обязательно buni tushunadi. 47 000 probeg, mana narxini qarang. 2000, 2100, 2200, 2300, 400. M-пакет 2500 ga sotildi. Вот, mana bu mini BMW Mini 2006 yil. 135 000 пробег, наворотkalari бор, техосмотрган өтген, кожа салон, обогрев сиденья, аэро, мана бу ерда көрсеңиз, тюнинг кылынган, 1200 ге кетти, сотылды $1200. Кейингиси Volkswagen Jetta, 110 000 пробег. $1300 sotildi. Mana bu Benz B-Class 180 студенческий машин bu. Bu переделка qilish oson, o'ngdan chapga, chapdan o'ngga 63 000 probeg ekan. Yaxshi состояниеda. O'zi $1000lik yo'q, o'sha oshdi. 1900 эконом класс бу машин $1900 сотылды. Мана кейингиси Benz C250 78 000 пробег, Avantgard Station Wagon. Хамма наворотkalari бор. 2900 задний камералар бор экан, $3000 сотылды. Мана кейингиси Audi
A3 yok da A3 Sport 2 FSI 73 000 probek Keyless 2006 yıl 1000 dolarga sotildi. Mana bu keyingisi Benz 102 000 probek 2006 yıl 1000 dolar 1100 dolar 1100 dolarga sotildi kompressor. Mana bu keyingisi TT 2008 yıl 124 000 probek. Navorotkalari bor. Minuslar unaqa strashniy emas. Yaxshi состояниеda 2008 yıl. O'zi ko'ramiz qancha ketadi. 2000 dollar. 2000 dollarga sotildi. Mana keyingisi Volkswagen Golf 79 000 probek. Da, 1900 ga sotildi. Keyingisi Volkswagen Juk 2006 yil 102 000 probek. Вот кожаный салон. Наворотклар бор 1100, 1200, 1300, 1500. 1500 ga sotildi mana. Keyingisi Benz CL 600 levorulnyy 2001 yil 134 000 probek. O'zi ko'ramiz. 1000, 1300, 1400, 1500, 1600, 700, 1800, 900. Parktronik, задняя камера, hammasi bor. 2200, 2400. 2400 dollarga sotildi. Endi yaxshi boshqa betga o'tamiz yana. Hozir un momento. Mana Benz S-Class S350 2016 yil. Navorotkalar, конечно, 90 000 probek. Hammasi chotki 5000 dollar. 5100 5200 5300 ga sotildi. Keyingisi Volkswagen Tiguan. Tiguan 2010 yil Sport Style plus diskalar ham bor bagajnikida, pridachu, zimniy shinalar bilan diskalarni ham pixat qilib bergan. Mana shu senga podarka deb. Mana 2900 3000 dollar. Bizda bo'lsa o'sha diskalarni adelni yana sotadi. Bularda tezroq qutulik dedi. 3100 dollarga sotildi. Mana bu esa A170 A class, bu ham ekonom class Benz 98 000 probek, 99 000. Вот. Texas Motor'ga o'tgan. Yaponiyada mana 400, 400 500 dollar. Вот 500 dollarga sotildi. Keyingisi Citroen. Citroen 2013 yil 93 000 probek 500 600 700 800 900 1000 1100. Всё, sotildi. Mana bu eskigina X5 чёрный бумер 80 000 probek 2001 yil. Menimcha bu fantastika, bunaqa eski mashin, lekin to'g'risi bunaqa kutmagandim. 2500 600 2700 sotildi. Mana bu Cadillac Escalade. Cadillac Escalade nima uchun tashqarida desangiz, bu ko'chada turibdi, chunki sig'magan. 6000 kubik 1900 levorulnyy bu 2200 levorulnyy Cadillac Escalade 2400 2500 700 2800.
все, сотылды. Бу ям Cadillac, яхсы башка бетке өтәмиз. Уй, бечара 1900 башланды, сотылмай кайтып кетти. Серия булды, оша үчүн ранги серия сотылмады деген. Бу Benz E-класс 2014 yil full paket 12000 $12,000 sotildi 44000 probeg edi. Mana bu yaxshi boshqasiga o'tamiz. Hozir mana bu Golf 2008 yil Golf Volkswagen TSL mana 800 900 2000 ne realni mana 500 ga tushdi chunki hech kim stavka qilmagandan keyin 500 ga tushirdi. Hozir ko'ramiz, mana 500 ga qaytib tushirdi. Narx ko'tarilib o'tirgandi, hech kim stavka qilmaganiga tushirdi narxni. Mana o'sha ham sotilmadi, bechora 500 ga ham hech kim olmadi. Mana bu keyingisi Benz E-class C-class 2007 yil 3200. Yo'q, sotilmadi. Seriya bo'ldi, sotilmadi. Hech kim olmadi degani, mana BMW Mini 2009 yil Cooper 52000 probeg. R degan bilan bu bir marta avariya bo'lgan, lekin firmani remont bo'lgan. 1700 sotildi. Всё. 2007 yil BMW 320i 70000 probeg. Diskalar hammasi navorotkalar bor. Mana $1100 sotildi. Mana bu Volkswagen Polo ekan. 11000 probeg. Birinchi marta auksionda bu deyarli yangi mashin. Minuslardan hech narsa yo'q. Ideal darajada deyarli yangi mashin. 11000 probeg. 59000 sotildi. 5900 ga. Keyingisi Volkswagen Touran 142000 probeg, 142000 probeg. 2013 yil. Hozir mana $4000. Yo'q, sotilmadi. To'g'ri, bunaqa mashin $4000 ga qimmat. Mana bu BMW 325i M paket 146000 45000 146000 mana shu 140 necha ming probeg. Niskiy posadka, tuninguvi bu mashin. Oddiy emas. Minuslari orqa eshiklari power window ishlamas ekan. Stiklopodyomnik 1300, 1400 $1400 BMW sotildi. Mana bu Audi Q5 Q5 2013 yil Quattro 4WD TFSI 62000 probeg. 82000 probeg. Hamma navorotlar bor, minus deyarli yo'q. Mana strahovka, texosmotr hammasidan o'tgan, davlat tomonidan. Вот 6800, 6900, 7000. 7100 sotildi. Mana bu Citroen, yaxshi boshqa liniyani ko'ramiz. Mana bu Benz M-class ML350 2006 yil 4800, 170000 probeg, 4800 sotildi. Mana bu Benz, boshqasiga o'tamiz. Yaxshisi mana bir ba'zilar uchun mototsikldan ikki juft bo'lsin deganlardan
bir juft mototsikl deganlar uchun B ana mototsiklarni ko'ramiz. Mana bu haqiqiy monster, yo monster model emas, bu просто monster demoqchiman. Modeli Ducati Storito Fighter, Ducati Street Fighter. Вообще dahshat mana bu 3300-3400 nasib bo'lsa biror kun Yaponiyadan mototsiklda O'zbekistongacha sayohat qilmoqchiman. Ko'ramiz nasib bo'lsa agar 3400 bo'ldi. Migat qildi, sotildi. $3400 sotildi. Keyingisi Buell. Okay, boshqasiga o'tamiz. Mana bu yoqda mana TAA auksioni, mana bu yerga ko'rsangiz, bir vaqtning o'zida ikkita liniyani ko'rsa bo'ladi. Mana bu yerda A dan H gacha общий 8 liniyada bir vaqtning o'zida auksionlar olib boriladi. Mana bu yerda ko'p kishi so'raydi, nima uchun mana Prius mana bu o'ng tarafda, chap tarafda Noah. Prius Yevropa, ana bu gibrid avtomobil deb juda ham mashhur. Bir kunda Yaponiyada taxminan 15 mingdan 30 minggacha mashin sotiladi. Auksionlar soni esa mana TAA, undan oldin USS, keyin Auknet, JU va hokazo auksionlar bor, где-то 100 dan ortiq auksionlarni topsa bo'ladi Yaponiyada. Вот пробеглам унака минимальный десаларыз агар, чунки Японияда агар стоянкага коямын десеңиз, эртелебден кечкече бемалол марказий районларда $50 ам ишлеп кояды. Мана бу чап тарафта CX5 92 км, бу салондаги тестовый машин болган. Hech qanaqa muammosi yo'q, ideal darajadagi salondagi mashin, testovi mashin bu. Mana bu yoqda qarasangiz agar o'sha bizlardagi znamenitiy Land Cruiser Prado o'ng tarafda mana oq. Вот 19 000 пробег, o'sha uchun sal narxi ko'tarilyapti, deyarli yurmagan 19 000 пробег. Вот, o'sha uchun пробеглар bu yoqda hammasi haqqoniy. Agar пробегni biror ximichit qilaman desangiz, bu yoqda konkretni jazoga tortiladi va yaponlarning xayoliga ham kelmaydi unaqa mahinatsiya qilish, unaqa ishlar bilan boshni og'ritish ham yoqmaydi ularga. 2005-yil mana bu Prado mana migat qildi, sotildi 12 mingga. Вот. Eski bo'lsa ham, no yaxshi состояниеda edi. Пробеги ham juda minimalni edi. Mana bu yerda ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. Mana chap tarafda yana bitta Noah, bu yerda Corolla Axio. Corolla Axio degan ekan. Mana migat qilyapti, bu sotildi degan. Agar migat qilmasa, sotilmadi degani. Har bir auksionni o'zini sistemasi bor va sotildi, sotilmadi va har xil qonunlari bor. Вот. И пробег masalasi bo'yicha Yaponiyada mana bu jamoat transporti juda ham rivojlangan, metro, elektrichka va hokazo. Yaxshi, boshqa kanalga o'tamiz. Mana mana bu yoqda JU Okinawa, Okinawadagi mashinalar juda ham arzon. Mana bu Nissan Bluebird 2007-yil, probeg 12 ming, mana $200 sotilmadi bechora bor-ku. Aytdim-ku sizlarga, mana migat qilmadi, значит, sotilmadi. Вот. Mana bu Toyota 72 000 пробег, yaxshi состояниеda. Минуслардан бу rent car, яъни ижара компанияда ишлаган, ижарага берилган машин, 2015-йил, $5000 mana sotilmadi, yo'q, migat qilmadi. Mana bu Porsche Boxster 2003-йил, 96 000 пробег, Texas Motor'dan o'tgan. Hammasi yaxshi, minuslari yo'q.
o'zi ko'ramiz. 3800 kojinli salon mana 4100 migat qildi mana sotildi degani $4100 dollarga Porsche Boxster sotildi. Mana bu esa Toyota Aqua Yevropa Amerikalarda juda ham mashhur, Yaponiyada ham chunki bu ekologichni mashina hisoblanadi. Mana 140 ming probeg 15-yil mashinasi 17 ming 19 ming minusi faqat mana shu 146 ming probeg chunki 100 dan ortiq bular uchun Yaponiya uchun juda ham katta mana 2300 dollarga sotildi Aqua 2300 a bu Serena 2008-yil 2000 kubik 7-8 kishilik yaxshi mana $700 sotilmadi mana $300 qaytdi uni ham hech kim olmadi bechora ko'rdingizlar вообще kelinglar yaxshi boshqasiga o'tamiz mana bu Honda JU Chiba auksioni Honda Insight $500 2009-yil 94 ming probeg mana $700 $700 sotildi mana bu Sting qo'shiqchini klipidagi mashin Jaguar 2003-yil $600 mana Jaguar вот $600 Jaguar mana bu Nissan No Cream degan muammolari yo'q avtomat korobka hammasi yaxshi yuradigan mashin ABS airbag mana 1300 sotildi всё mana bu BMW chiroyligina BMW charchadim to'g'risi bora 10000 11000 undan keyin pastiga qarang bitta surpriz bor yo'q sotilmadi mana o'sha surpriz Captiva John hammamiz yaxshi ko'rgan Captiva Johnimiz mana 80 ming probeg narxlar ko'tarilyapti lekin qizil yonmadi yo 1-2 marta yondi nereal no dedi 5500 yo'q sotilmadi bechora hozir ko'ramiz legendarni Captiva jonimiz necha pulga sotilmadi mana 3900 ga sotilmadi u xo'rlangan Captiva hech kim bechora olmadi buni bor-ku odam yig'lagisi keladi bor-u mana yuradigan normalni Captiva jon hech qanaqa muammosi yo'q mana qanday kunlarga kuni qolib ketdi ha bizlardan boshqa joyda mana shunaqa xo'rlanib yura ekan bor-ku xo'rlangan Captiva mana bu legendarni G-Class Geländewagen G500 20 yosharli Geländewagen ekan 19585 probeg состояниеси ҳамма наворотклари бор, ҳеч қанақа муаммо йўқ, слегка йўқ бу ерда царапиначалари бор, лекин билинар билинмас. Мана нархини кўряпсиз, 17000. Лева рульни яна бу 17800. Ҳозир кўрамиз, 18000. Мана бу ерда пастда minuslar bilan hozir pluslari hammasi bor muammo yo'q minus unaqa strashni biror narsa yozmagan 195853 probeg ekan avtomat korobka 4WD 19200 вот hozir yaqinlashaman o'sha 20 da вот hozir ko'ramiz 19000 вот 19000 ga sotildi mana bu qiziq bo'lmasa kerak menimcha yaxshi keyingisiga o'tamiz keyingisi yana bitta mini mana bu mini
Mr. Bean'ni moshinchasi mana $3,900 sotildi. Keyingisi Maserati Levarulni, Maserati Quarto Porte degan 51,000 probeg, 2010 yil, hamma navrotkalar bor, hech qanaqa muammosi yo'q, ideal darajada. O'zi ko'ramiz. U 21,000, 22,000, 23, 24, 25. Что-то чузылып кетти. Ну давай тезрок. 25. 26. $26,000 Maserati ketti. Keyingisi Volvo. Yangi mashin bu. Salondagi yaxshi boshqasiga o'tamiz. Aniq qimmat bu. Ekshu bu yerda qo'ymaymiz. Yaxshisi вот C-класс леворульный 14-yil 142 000 пробег mana 11,000 леворульный Benz yaxshi состояниеда mana $11,000 sotildi mana bu yana леворульный Benz 18-yil yanvar, yangi mashin bu, ideal darajadagi 17,800 probeg, hech qanday muammolari yo'q, to'lka plus, plus, plus. Luksuviy seriya bu, endi o'zlaringiz bilasizlar, full komplekt. 59,000, 60,000, net, sotilmadi, seri rangi bo'ldi, sotilmadi. Bu endi Porsche, yaxshisi boshqasiga o'tamiz. Mana Bentley, Continental, Levarulny, 2006 yil, mana 91,000 probeg, dahshat состояние, 7,000, 8,000, 11,000. 12,200 dollarga mana Bentley bor-ku. Mana bu keyingisi, hozir 1 minut texnik sabablar. Dodge. Dodge Nitro. 109,000. $3,000 mana 109,000 probeg 3,700 ga sotildi. Bitta Dodge 3,700 ga sotildi. Bu esa Volvo, ну ладно, bu ham o'zi qiziqdi, yo'q. Mana do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi va eng ko'p berilgan savollarga birma-bir javob berib o'taman. Birinchi savol, O'zbekistonga olib kelib bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Xohlasangiz Qirg'iziston, Qozog'iston, Afrika, Antarktidaga, любой joyga yuborsa bo'ladi. O'zbekistonga taxminan $2,000 olib kelish uchun xarajat bo'ladi. Ikkinchi savol esa bu rastamoshka. Rastamoshkani men to'g'risi detallama hammasini bilmayman. Lekin internetda o'sha Kumuz va hokazo saytlar formulalarni keltirib chiqqan, lekin men bilamanki, juda ham nerealni qimmatga tushadi. Aniq narx chiqarish uchun esa yilini otkuchi modeli, motorni hajmini hammasini olib, rastamoshkada именно mana shular bilan shug'ullanadigan odamlarga aytsangiz, aniq narxni sizga aytishadi. Va yana bir eng ko'p beriladigan savollardan biri, bu auksionda qanday ishtirok etsa bo'ladi yoki onlayn ko'rib borsa bo'ladimi va hokazo hokazo. Bo'ladi, lekin bu uchun siz faqatgina Yaponiyadagi dealerlar orqali ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana shunaqa gaplar, keyingi videoda Manilada ko'rishguncha, ciao.